insonni kechirimli bo'lish masalasini gapirishdan avval ana shu insonni go'zal suratda yaratgan Alloh taoloning o'zida qandoq kechirimli sifat bo'lganligini bir eslaylik. Alloh taolo bizni yo'qdan bor qildi, dunyoga keltirdi, rizq berdi, umr berdi. Umuman insonga kerak bo'lgan barcha narsalarni berdi. Banda o'sha berilgan ne'matlar asosida hayot kechiradi. Sihat, dunyo va hokazo, hokazo. Lekin banda o'laroq o'zi yaratgan zotiga nisbatan qanchalik yomonlik qilsa, g'azabini keltirsa, uni tuhmat qilsa ham Alloh taoloning avvalgi sifati kechirimlilikdir. Sabr qilib kutib turadi. Bandasi Alloh taoloning o'g'li bor, bandasi Alloh taoloning qizi bor, xotini bor desa ham birdaniga azobni yubormaydi. Sabr qiladi, kechiradi bandasini. Tavba qilar, o'ziga kelib qolar, xatosini bilar deydi.